Bazı bir narkozda işletiladigan dorilarimiz bemorni ingliz tilida malignant hipotermiya deyiladi. Shunaqa holat kuzatilishi mumkin. Lekin 20 yil davomida menda uchramagan bu. 95% doktorlar hayot davomida bu narsani ko'rmasligi mumkin. Ular qachondir shuni eshitib, o'qib, o'tib ketib, keyin xayoldan chiqarib, esdan chiqarib olgan bo'lishi ham mumkin. Lekin bu bor narsa. Burun suyaklari repozitsiyasi operatsiyasini asosiy mohiyati qiyshaygan, singan burun suyagini joyiga ko'tarib qo'yish. Bu ekstranom paratga amalga oshiriladi. Bemor boshidan zarb olganda protokol bo'yicha unga narkoz berish mumkinmi yoki yo'q? Bemorni o'limiga u sababchi bo'ladi deb bilmayman. Narkotikli preparatlar hech qachon tekshirilmaydi. Allergiyaga qarshi. Sotesni har xil holat bo'lishi mumkin. Bu fikrda qanchalik jon bor? 70% holatda o'lim bilan tugaydi agar davolanmasa. Mashhur Vayner Farhod Mannopovning o'limiga operatsiya vaqtida narkoz keragidan ko'proq berilgani sabab bo'lganmi? U boshidan jiddiy jarohat olgani ma'lum bo'lgan bir paytda nima uchun shoshilinch rinoplastika amaliyoti qilingan? Jamoatchilikni o'ylantirayotgan shu kabi savollarga javob qidirish asnosida ayni paytda xorijda faoliyat yuritayotgan hamyurtimiz anesteziolog, reanimatolog Jahongir Jo'rayevning fikrlari bilan qiziqdik. Asosiy aybni shifokorlarga qaratishyapti hozir va shifokorlardan ko'proq anesteziolog, ya'ni narkoz beruvchi doktorni ko'p narkoz berib yuboribdi degan mish-mish gaplar tarqatishdi. Xalq orasida ham bu gaplar aylanib yuribdi. Siz bularga qo'shilmaysizmi? Yo'q, men bu fikrga qo'shilmayman. Men o'zim shu soha bo'yicha 20 yildan oshiqroq tajribaga egaman. 10 yil O'zbekistonda va salkam 10 yil yana chet elda hozirgi tajribam bor. Anesteziolog sifatida aytamanki, umuman narkoz ko'p berib qo'yibdi va shundan nobud bo'ladi degan tushuncha yo'q. 100% bunga javob beraman. Narkozi dorisini belgilangan miqdordan ko'proq bersangiz, u ko'proq uxlaydi, kechroq uyg'onadi, tamam. Uni ko'p berib qo'yganingizdan nobud bo'lmaydi. Bunaqa tushuncha yo'q. Yo'q bo'lmasa xalqimizda yana bitta gap borki, narkoz umrini 5 yilga qisqartirar ekan. Bu noto'g'ri fikr. Bu xalqimiz shifokor bo'lmaganligi uchun, anesteziolog bo'lmaganligi uchun bu narsani bilmasdan turib har xil mish-mishlarga kelib chiqishiga sababchi bo'ladi. Shu narkoz berish vaqtida bemorni hayotiy ko'rsatkichlarini shundan olib, o'lim bilan bir liniyaga tushirib, shu liniyani to'g'ri olib ketish kerak. Sal xato qilsangiz, o'limga qarab o'tib ketishi ham mumkin, yoki shuni o'rtada olib borib, sekin uni yana qaytadan uyg'otib olish kerak bo'ladi. Buni orasida xato qilishga haqqimiz yo'q. Tasavvuring bu qanaqa stress ish. Bu anesteziolog shunaqa sohaki, qadrlanmaydigan soha. Nima uchun? Bu sahna orqasidagi xodimlar bo'ladi-yu, spektaklda ham sahna orqasida haligi asosiy aktyorlarga sharoitlarni yaratib berishadi, lekin sahna orqasida hech narsa mehnat ko'rmaydi ular. Bizning vazifamiz boshqa mutaxassislarga bu servis ko'rsatish. Bu nima deganiki, xirurg bo'ladimi, lor bo'ladimi, ginekolog bo'ladimi, travmatolog bo'ladimi, qaysi xirurg yo'nalishidagi sohasidan qat'iy nazar, biz bemorlarga og'riqsizlantirib, uxlatib, ularni operatsiya jarayonida hayotiga javobgar bo'lgan mutaxassis sifatida ishlaymiz. Biz shu servisni ko'rsatganimizga yarasha bizani mehnatimiz 52-50 ketishini hech kim tushunmaydi, hech kim tan olmaydi. Misol uchun bir odam bir qanaqadir og'ir jarohat bilan bolasiga kelib operatsiya bo'lib chiqib, hayoti saqlanib qolib ketsa, hech qachon palonchi anesteziolog meni hayotimni saqlab qoldi, palonchi reanimatolog meni hayotimni saqlab qoldi demaydi. Palonchi xirurg operatsiya qiluvdi, men shundan tirik qoldim, sababchi bo'ldi o'sha xirurg degan fikrlarni bildiradi. Bu anesteziologlarning mehnatini boshqa insonlar, boshqa mutaxassislar yetarli darajada qadrlamaydi. Bunga misol, agar hozir chastin klinikalar ochilib ketgan, u yerga borib, anesteziolog bo'lib ishlayman deb turib, oyligimni shuncha misol uchun operatsiyadan pulidan 25% pulini bersang, men shu yerda anesteziolog ishlayman desa, haligi xirurg bo'ladimi yoki o'sha shifoxonani direktori bo'ladimi? Voy, shuncha pulga sen nima qilasan? Ana ayoda undan ham arzonroq pul oladigan boshqa anesteziolog bor deb, arzonchi boshqa anesteziolog olib keladi. Ya'ni bu qanchalik jiddiy narsaligiga baho berish olmaydi. Lekin operatsiya vaqtida bir qanaqadir asorat bo'lib qolsa, mana hozirgi ko'rib turganingizdek, hamma anesteziolog bo'yiga qarab ketib qoladi. Xuddi ko'p narkoz berib yubordi, bir narsa bo'pti, sun'iy nafas olish apparatiga o'tmabdi, apparat yo'q ekan, har xil mish-mishlar kelib chiqishiga sababchi bo'ladi.
Farhodning o'limi bilan bog'liq ochiq qolayotgan savollar juda ko'p. Mutaxassis bo'lganingiz uchun birin-ketin sizdan shu savollarga izoh olaman. To'g'ri, siz operatsiya jarayonida ishtirok etmagansiz, voqea aslida qanday bo'lganini bilmaysiz. Lekin mutaxassis sifatida o'sha paytda vrachlar qanday harakat qilishlari kerakligi haqida aytib o'tsangiz, jamoatchilikka foydali bo'lardi deb o'ylayman. Farhod basseynda cho'milayotib, boshi bilan qattiq zarba yegan va burni singani aytilgan. Mana shunday holatda shoshilinch rinoplastika amaliyoti qilinishi qanchalik to'g'ri deb hisoblaysiz va boshdan zarb yegan bemor avvalo neyroxirurg yoki travmatolog ko'rigidan bir qator tekshiruvlardan o'tkazilishi kerak edimi va siz anesteziolog, reanimatolog sifatida shu operatsiya qilinishini ma'qullaysizmi yoki yo'q bunday vaziyatda? Marhumni basseynda cho'milib yuzidan jarohat olganini ko'rdim. Jarohat belgilari bor edi. Lekin bemorga e'tibor bersangiz, jarohat olgan kunida holat bilan va keyinchalik kasalxonada yotgan holatni solishtirsangiz, kasalxonada bemor uje ancha aktiv, to'liq hushida, hamma orientatsiyasi bor, shikoyatlari yo'q holatda kulib shunaqa yotgan yurgan bola. Bu bilan bosh miya jarohatini og'ir yoki o'rta darajasi ham emas, yengil darajasi bo'lishi mumkin. Bu yengil darajasi bo'lishi mumkin, bosh miya chayqalishi tashxisi bo'lishi ehtimoli mumkin. Endi protokol bo'yicha bunaqa jarohatlar olingan bo'lsa, haqiqatdan bemorda shikoyat bo'lsa va bosh miya tekshiruvlarida o'zgarishlar bo'lsa, neyroxirurg ko'rigidan o'tish maqsadga to'g'ri keladi. Manda ma'lumot yo'q. Bu bemorda bosh miyasi kompyuter tomografiyasi qilinganmi, boshqa doktor ko'rganmi, ko'rmaganmi to'g'risida ma'lumotga ega emas. Protokol bo'yicha gapiraylik, deylik, mana siz ishlayotgan xorijiy davlatda protokol bo'yicha ishlashadi shifokorlar. Afsuski, O'zbekistonda bunday emas. Bemor boshidan zarb olganda protokol bo'yicha bunday paytda unga narkoz berish mumkinmidi yoki yo'q? U mana shu holatida operatsiya stoliga yotqizilarmidi protokol bo'yicha yoki bunga ruxsat berilmasmidi? Yo'q, siz savolingiz sal noo'rin bo'ladi. Nima uchun? Tasavvur qiling. Bir bemor mashinada boshidan jarohat olib, miyasiga qon quyilib, bir og'ir holatda keldi-da, shoshilinch ravishda operatsiyaga olib, narkoz beramiz. Agar mumkin emas bo'lganda biz narkozga olmasdik. Bu narkoz berish mumkin, texnikki mumkin. Bu narsa operatsiyaga olish olmasligi bu jarohatga qarab narkozga olish olmaslik degan muammo hal bo'lmaydi. Bemor juda kritik o'limga yaqin turgan holatda operatsiya olinadigan bo'lsa, anestezik biz narkozga olamiz. Hech qachon bu qarshi ko'rsatma emas. Hayotini saqlash qolish uchun ham olinadi. Endi avvalambor mandagi ma'lumot yo'q. Misol uchun bu burun suyagi singanligi sababli singan burunni to'g'rilash maqsadida olinyaptimi? Yo bo'lmasam rejali ravishdagi septerina plastikiga o'xshagan bu lor vrachlar o'zini rejali operatsiyasi bor, shunga olinmoqda. Men bunda ma'lumot yo'q. O'shaning uchun men hozir lor qilgan ishini hozir analiz qilishimga sal noto'g'ri bo'ladi. Agar menga aytilsa-ki, ha, burni singanini to'g'rilash uchun operatsiyaga olindi desa, ha, qilish mumkin edi. Bu pokazaniya, ya'ni ko'rsatma operatsiyasi deyman. Sabab bu ba'zi paytda burun singan hali suyak qotib ulgurmagan, hali nima deydi, svejiy paytida burunni to'g'rilab qo'yish amaliyoti chetelda ham, boshqa joyda ham bor. Agar rejali ravishdagi o'zindagini operatsiyalarni qiladigan bo'lsa, unda bu amaliyotni to'xtatib turish ham mumkin edi. Lekin agar o'zligini rejali operatsiyasini qilgan taqdirda ham bemorni o'limiga u sababchi bo'ladi deb bilmayman. Sabab u operatsiya hayotga xavf soladigan darajada murakkab bir operatsiya emas. Plastik jarroh Nodir Ibotov Sevimli telekanali Zamon informatsion dasturiga intervyu bergan. U o'z intervyusida anesteziyada ishlatiladigan narkotik dorilar sinab ko'rilmasligi, dunyo bo'yicha dorilarning organizmga ta'siri to'liq o'rganilmagani, istalgan preparat istalgan odamda nojiya ta'sir qilishi mumkinligini aytgan. Burun suyaklari repozitsiyasi degan jarrohlik amaliyoti bor. Bu mini rinoplastika deb aytiladi. Burun suyaklari repozitsiyasi operatsiyasining asosiy mohiyati pishaygan, singan burun suyagini joyiga ko'tarib qo'yish. Bu ekstern paratga amalga oshiriladi. Ya'ni tez yordam
ko'rsatish maqsadida nazologiya bo'yicha mumkin bu narsa. Ma'lum tekshiruvlar bor. O'sha tekshiruvlardan o'tkazgandan keyin o'tkazsa bo'lishi mumkin bo'lgan jarrohlik amaliyoti. Rejali ravishda amalga oshiriladigan operatsiya bo'lgani uchun demak, operiruvchi xirurg, jarroh, uning assistenti, operatsionniy medsestra, anesteziolog, anestezistka va sanitarka bo'ladi operatsionniyda. Aynan rinoplastikada bevosita ishtirok etadigan jarroh, assistenti va anesteziolog. Dunyo bo'yicha organizmni allergik reaksiyaga qarshi kurashishi, ya'ni qisqaroq qilib aytganda allergiyani davosi topilmagan. Любой препарат любой odamga allergiya berish mumkin. Deylik, sizda bo'lsa, antibiotik hammamiz bir shamollaganmiz, ukol olganmiz, misol uchun ceftriakson, oddiy ceftriakson million xili bor aptekada. Proba qilinadi birinchi, allergiya bermasa, keyin ukol qilinadi. Agar qizarib, shishib, noxush holatlar bo'ladigan bo'lsa, u preparat atmen qilinadi. Вот. Endi narkotikli preparatlar hech qachon tekshirilmaydi allergiyaga qarshi. Soatvesni har xil holat bo'lishi mumkin. Bu hech kimni zastroq bo'lmaydi. Bemor o'zi ham xabar bo'ladi, dogvor bo'ladi. O'zidan o'zi ke deb olib kirib ketilmaydi operatsiyaga. Bu fikrda qanchalik jon bor? Mutaxassis sifatida bir izohlab bera olasizmi? 100% qo'shilmasdim, lekin ma'lum bir darajada nima demoqchiligingizni men tushundim. Sabab e'tibor bergan bo'lsangiz, antibiotik bo'yicha allergik reaksiya berib, anafilaktik shok bo'lib qolishi mumkin, inobatga olib gapirdilar. Narkoz dorilardan ham shunaqa holat bo'lish ehtimoli bor degan maqsadda aytib ketdilar. Vaholanki endi biz anesteziolog biz ishlatadigan dorilarimizni mukammal tekshiruvdan o'tganligini bilamiz. Qaysi dorini qanday salbiy ta'sirga egaligini, qaysi doridan nimani kutishimiz mumkin, qaysi dori davlinani tushirib yuboradi, qaysi dori davlinani ko'tarib yuboradi, qaysi dorimiz misol uchun miyani miyani davlinasini oshirib yuborishi, sudurga chaq keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan ta'sirlarni biz o'rganilgan. Bu narsani bizga doim shu narsani inobatga olib narkoz beramiz. Men ularning gaplariga boshqa narsa qo'shimcha qilib ketgan bo'lardim. Endi mutaxassisligim uchun. Balkim bular bu narsani bilishmaydi. Manbalarga asoslanadigan bo'lsak, bemorda operatsiyaga ketayotgan vaqtda ma'lum bir vaqtdan keyin temperatura 40 gacha ko'tarilish kuzatildi. Endi savol, odatda isitma qachon ko'tariladi? Qayerdadir infeksiya bo'lsa, yallig'lanish protsessi bo'lsa, o'shanda organizm isitma bilan reaksiya bildirib ko'rsatadi. Operatsiya paytida o'zingiz qayerdandir infeksiya kelib o'tib, o'zingiz birdan bu holat kelishi bu, ya'ni infeksiya emas, bu yerda bir boshqa sabab borligini ko'rsatadi. Bizani o'zimizni bu anesteziologiya sohasida o'qiganimizda ham, ishlaganimizda ham, mana chet elda ham bu narsaga juda qattiq e'tibor berib turiladi. Ba'zi bir narkozda ishlatiladigan dorilarimiz bemorni shu zlokachniy gipertenziya yoki ingliz tilida malignant hypothermia deyiladi. Shunaqa holat kuzatilishi mumkin. Statistika bo'yicha olib qarasangiz, misol uchun Britaniyada statistikasi bo'yicha olib qarasangiz, har 10 mingdan 70 minggacha bo'lgan operatsiyalarning orasida bir marta, yoki Amerikaning statistikasi bo'yicha olib qarasangiz, har 10 ming 50 ming narkoz ichida bittasida shu holat kuzatiladi. Bu dorilar qaysi dorilar? Bu hozirgi paytda chet elda ham, O'zbekistonda ham, butun dunyoda ishlatiladigan dorilar. Bundan hech kim voz kechmagan. Bu dorilar kerakli o'zini vaqtida ishlatiladigan dorilar. Misol uchun bittasi ditilin degan dori. Mushaklarni bo'shashtiruvchi dori. Ya'ni narkoz boshlashimiz paytida dorini berib, muskullarni paralich qilib, bizni nafas yo'liga turibga qo'yamiz. Shu dori shunaqa holatga berish mumkin bo'lgan dori bor. Buni adabiyotlarda ham yozib o'tilgan. Undan tashqari yana tarkibida gallogen saqlovchi, ya'ni xlor moddasini saqlovchi bo'lgan ingalyatsionni, ya'ni gaz bo'yicha beruvchi narkoz dorilarimiz bor. Bu galatan, izofluran, sevofluran, desfluran shunga o'xshagan tarkibidagi xlor bor bo'lgan ingalyatsion anestetik dorilarimizda shunaqa asorat berishi mumkin deb hamma adabiyotlarda yozib o'tilgan. Lekin 20 yil davomida menda uchramagan bu. 95% doktorlar hayot davomida bu narsani ko'rmasligi mumkin. Ular qachondir shuni eshitib, o'qib, o'tib ketib, keyin xayoldan chiqarib, esdan chiqarib olgan bo'lishi ham mumkin. Lekin bu bor narsa. Bu shunchalik chet ellarda bu narsa to'satdan bo'lib qolganicha, bu noodatiy bo'lganicha buni tekshiruvlardan o'tkazib, boshqa qilinganda Amerikada
shunchalik bu narsa bo'yicha chuqur shug'ullanishganki 1960 yilda doktor Mishel va doktor Roger degan doktorlar shu haqida birinchi marta maqolalar yozishgan. Xuddi shu narsa kuzatilyapti deb. Keyin shundan keyin bu narsani chuqurroq shug'ullanib nimadan ekan deb shu narsani izlanishlar olib borishgan. Bunaqa bemorlarni u yerdan bu yerdan eshitib yig'ib New York shtatini Sherburn degan shahrida assotsiatsiya ham tashkil qilingan. Bu assotsiatsiyada kimda shu holat uchragan bo'lsa yoki shu holat bilan nobud bo'lgan bo'lsa, uning qarindoshlari hammalik o'sha yerga bog'lanib, u yerda doimiy konsultatsiya olib, doimiy tekshiruvlardan o'tib turiladi. Nima uchun bu holat bo'lib chiqadi, kimlarda bo'ladi degan savol tug'iladi. Bu genetik avloddan avlodga o'tib boruvchi bo'lgan bir kasallik, kasallik emas, normadan tashqari bo'lgan holat. Bu insonlar ko'rinishi, yurish, hayot tarzi bo'yicha hech qanday ajratib bo'lmaydi. Hech qanaqa bir oddiy bir analiz tekshiruvlardan ham bu narsa chiqmaydi. Lekin shu holatlar uchrayvergandan keyin bu Amerika, Britaniyada bu narsa bo'yicha izlanishlar olib borilgandan keyin ular bu narsani aniqlashni ikkita usulini topishdi. Oldindan shu holat kimda uchragan bo'lsa, qarindosh urug'larini hammaligini yig'ib, aka, uka, jiyanlarini yig'ib turib shu tekshiruvlarni boshlashdi. Birinchisi muscle biopsy deyiladi, ya'ni bemordagi shu insondagi muskulni olib, tekshirib, ya'ni sveji, ya'ni fresh deyiladi, ya'ni o'sha joyi o'zida, ya'ni muskulni olib u bu joyga jo'natgan bo'lmaydi, sabab u analiz noto'g'ri chiqib qoladi. Joyida tekshiriladi va o'sha muskulga agar aniq xotiram yanishmasa shu ingalatsion xlor tarkibida bo'lgan moddani qo'shilsa haligi muskul qisqaradi. Shundan tekshirish bilan biopsiya olib tekshiradi. Bu narsa 1987 yilda yo'lga qo'yildi. Undan keyin 1990 yilda genetik testing deyiladi, ya'ni genetik tekshiruv bilan aniqlashishi yo'lga qo'yishdi. Bunda organizmda tekshirib genetik darajadagi insonni nimasida shunga moyillik borligini aniqlanadi. Bu odamlar har doim uch o'tda turadi, ularga ogohlantirib qo'yilgan bo'ladi va bular har doim operatsiyadan oldin shu tegishli bo'lgan muolajalarni olib deydimi yoki operatsiya paytida o'sha dorilarni bermaslikka harakat qilib operatsiya qilinadi bu insonlar. Bular hammasi chet elda yo'lga qo'yilgan. Bunaqa bemorlarni topib, ularni tekshiruvdan o'tkazib, haligi assotsiatsiyaga yanashmasdan 4,5 mingdan ortiq bir followerlari bor ekan. Men o'ylashimcha bu hamma shu holatga tushganlarni kuzatib, o'sha yerda o'zini ma'lumotlarini boshdan o'tganlarini jo'natib, shu assotsiatsiya bilan hamkorlik qilishadi. Bu narsa nima bu o'zi? Nima degani bu faqat ismasi chiqib ketadi degani emas, yo'q, bu yerda boshqa holatda ham bo'ladi simptomlar. Misol uchun buni mexanizmi haligi dorilarni salbiy ta'sirida organizmdagi muskullarni kuchli qisqarishi, spazm, muscle spazm deyiladi. Shunaqa darajada kuchli bo'lib qoladiki, muskullarni parchalanib ketishigacha, ya'ni muskul hujayralar, miyotsitlarni parchalanib ketishigacha olib keladi. Shuni fonida temperatura chiqadi, shuni fonida bemorda trizm bo'ladi va shuni fonida organizmga rabdomiolis deyiladi bizning tilda, organizmning haligi muskullardagi moddalarni chiqib ketishi sababli u organizmga juda salbiy ta'sir qilib, og'ir darajadagi metabolik atsidoz holatdagi olib kelib, haligi miyoglobinlar hammasi pochkalarni yoqib qo'yib, bemorni ahvolini juda tezlik darajada ahvolini og'irlashtirib qo'yishga sababchi bo'ladi. Bu holatni uncha anesteziolog ham ko'rmagan, eshitmagan ham. Faqat kitobda biz o'qiymiz, eshitamiz va shunga targ'ibchilikni ko'rib, o'zimiz uchun haligi dorilardan iloji boricha uzoqroqda turishga harakat qilamiz. Misol uchun chet eldagi standartlarda shu detilinni o'rniga bizda skolin deb nomlaniladi. Protokol kirib qo'yilgan. Bu dorini qaysi holatda ishlatasan, qaysi holatda ishlatmaysan, ya'ni biz shu yo'riqnoma bo'yicha ishlashimizga majburmiz. Hojat bo'lmasa, holat nima deydi, shu dorini ishlatishmasdan boshqasidan imkoni bo'lsa chiqib ketib boshqa doridan foydalanib chiqib ketamiz vaziyatdan. Bu degani uni alternativ dorilari bo'lish kerak. Bizda chet elda alternativ dorilari bor. O'zbekistonda uni alternativasi bo'lmasligi mumkin. Alternativasi bo'lmasa, qanaqa qilib undan qochasiz?
Bemorda boya aytganimdek trizm spazmlar bo'ladi, isitma balonlashib ketadi va qondagi kalsiy miqdorlari, kaliy elementlari qonga tushib ketib, yurakni tez ishlab ketishga, yurakni to'xtashgacha ham olib kelib qo'yadi. Bu shunaqa darajadagi tez malignosni bo'lishi mumkin bo'lgan narsa. Bu holatdagi vaziyat 70% holatda o'lim bilan tugaydi agar davolanmasa. Davolansa 5%gacha kamayishi mumkin. Bu şu Amerika'daki statistikalarga asoslanib gapiryapman bu narsani. Davolanish deganda nima tushunish mumkin? Bu uchun maxsus bir dori bor. Bu dori O'zbekistondan ro'yxatdan o'tmagan. Bu dorini hamma ham manimcha eshitmagan. Bu dori dantralin degan dori. Birinchi bu dantralin degan dori chiqqanda bu misol uchun 70 kilolik kasalga taxminan 8 ta 9 ta ampula berilish kerak bo'lgan dori. Bu 8 ta 9 ta ampulani olib bergunizcha ham yarim soat vaqt o'tib ketadi. Bu bemorlarda yarim soatdan bu juda katta ahamiyatga ega bo'lganligi uchun buni o'rniga hozirgi yangicha dori ishlab chiqarishgan, shu dantralin tarkibidan kelib chiqqan holati bo'yicha Rinadex degan uje bitta flakon o'zi 250 mg bo'ladi. 2 yoki 3 ta flakondan foydalanishga to'g'ri keladi va qisqa muddatda berish mumkin. Shu dorini berib hayotda saqlab qolish mumkin bo'ladi. Endi bu dori bu juda kamdan kam uchraydigan holat bo'lsa, kim qayerda saqlab o'tiradi? Bu har bitta banitsada yoki bir uyda shu o'tirmaydi. Uni uni ham surgunisi bor, expire bo'lib, ya'ni surgun ustiga o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun chet eldagi tajribada xuddi bizdagi pajarniylar bir vaziyatda turishadi-da, birdan zvonok bo'lib, ayodanda bir pajar bo'ldi, yugurib borishadi-yu, xuddi shunga o'xshab kod blue go deyishadi biz arab tilida. Shunaqa bir ma'lum bir joyda yig'ib qo'yiladi. Bitta bitta ma'lum bir darajada butun bir regionga qarab tashlab yig'ib qo'yiladi. Chet eldagi praktikani aytaman. Qayerdadir shu narsa kuzatilsa, shartli telefon qilib o'sha joyga aloqaga chiqiladi. Shu bemorda mana shu holat kuzatildi degandan keyin o'sha dorini zudlik bilan yetkazib olib kelishadi. Yetkazib o'sha dorini qilib bemorning hayotini saqlab qolishga harakat qilinadi. Bu hech qachon misol uchun ma'lum bir banisani aptekasi doim turadigan dori emas. Bu 3-4 ming dollar turadi, yanishmasam. Shuncha qimmat dorini hech kim ushlab o'tira olmaydi uni. Ayniqsa chastilar, davlat banisalari bunaqa pulga olib, uni ishlatmasa yana tashlab yuborib, O'zbekistonda buning imkoniyati yo'q deb o'ylayman. Shu dori bilan hayotini saqlab qolish mumkin bo'ladi. Men mana haligi assotsiatsiya bo'yicha kirib tanish chiqarimda o'sha yerdagi bemorlarni boshidan o'tgan vaziyatlarni mana aytib beraman. Solishtirsangiz xuddi shu narsaga o'xshab ketadi. Misol uchun Julian Bell 2008-yil homiladorligini to'shit paytida epidural kateterlarni ishlatish olmaganligi sababli umumiy narkozga o'tiladi. Umumiy narkozda xuddi o'sha boyaga aytgan detilin dorisi ishlatiladi va bola tug'iladi va bemorni narkozdan keyingi uyg'onish xonasiga o'tkazilganda birdan shu operatsiyadan keyingi paytda yuz jag'larini, muskullarini tirishib shunaqa holatga olib kelib qoladi o'zidan. Uni hayron bo'lib tushunishmaydi nima bo'layotganligini. Bir narsalar qilib og'zini ochib, nafas yo'liga turib ko'lib qo'yib, nafas berib, sekin-sekin bu holatda amallab chiqarib olishadi, lekin nimaligini tushunishmaydi, sababini aniqlasha olmaydi. Hayron bo'lishadi nimaganligini, o'ylashadi, narkozdan yaxshi uyg'onmay qoldimi deb har xil bahonalar qilishadi. Keyinchalik bu bemor menda nima uchun bu holat kuzatilgan ekan deb shu assotsiatsiya bilan bog'lanadi. Ular bu ayol kishiga biopsiya topshirish tavsiya qilishadi, lekin u Nyu-York shtatida ancha uzoqda yashaganligi uchun u yerga borib kelish menga qimmatga tushganligi uchun deydi. U genetik analiz topshirish qaror qiladi. Genetik analiz topshirilsa butun oilasidan bitta o'g'lidan tashqari hammasida shu analiz genetik analiz polojitini chiqqan. Ana o'shandan keyin ular ha bu значит buni mexanizmi shu holatga olib kelingan. Endi uni baxtiga yengil o'tganligi uchun hayot saqlanib qolgan. Yoki yana Derek nomli 9 yosh o'g'il bola kasalxonaga qisqa ya'ni o'sha kuni o'ziga javob bera oladigan kichkina operatsiyaga keladi. Va o'sha operatsiyani o'tkazib, narkoz davomida bemor ahvol og'irlashib, banitsada qolib ketib qoladi. Ya'ni narkozdan uyg'onishda muammolar bo'lib, banitsada qolib ketib qoladi. Keyinchalik bu narsani aniqlasa, bunda ham shu kasallikligini aniqlanadi. Undan tashqari yana bir Steve Retri degan bir ayol kishi o'zini oilasida bo'lib o'tgan holatni gapirib beryapti. Unda 11 yoshli paytda uni akasi narkozdan keyin yaxshi uyg'ona olmaydi va doktorlar unga shu narkozdan yaxshi uyg'onmadi, nima sababdanligini tushunmadi degan ma'lumot beradi, lekin asosiy bu kasallik, ya'ni malignant hypothermia nimaligi to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishmagan ular. Lekin narkozda nimadir muammo bo'ldi deb ogohlantirishadi.
Shundan keyin 4 yildan keyin uni buvisi ham yurakini operatsiyasi qilinishadi. Yurakdagi klapanni almashtirishganda bemor operatsiyadan keyin koma holatiga tushib qolib, keyinchalik nobud bo'ladi. Bu bir-biriga bog'lanib ketyapti. Shundan keyin yana boshqa o'zini jiyani stomatologga borib, tishi bo'yicha davolayotganda, chet elda stomatologiyada ham narkoz bilan davolash yo'lga qo'yilgan, ya'ni burundan gaz berib, qulatib, tishini to'g'rilatish mumkin bo'ladi. Chunki gaz bilan foydalanilganda xuddi tarkibida xlori bor bo'lgan gaz orqali berilganda shu holatda unda ham shu holat kuzatilgan. Lekin stomatolog bu kasallikdan xabari bo'lgani uchun gazni to'xtatgan va birinchi yordam ko'rsatib, shu holatdan chiqarib olishgan. Shundan keyin ular borib analiz topshirishadi va analizda bu ijobiy javob olingandan keyin bular haligi assotsiatsiyada uje doimiy ravishda ro'yxatda turib kelajakdagi operatsiya bo'ladigan holatda shu narsani inobatga olgan holatda operatsiyaga olinadi. Bu chet eldagi bo'layotgan tajriba. O'zbekistonda bu genetik tekshiruvni yoki muskulni biopsiyasini aniqlaydigan, shu ish qiladigan joyda menda ma'lumot yo'q. Bu misol uchun Amerikadagi shu Nyu-York shtatidagi Sherburn degan shaharda joylashgan shu assotsiatsiyada shu narsa yo'lga qo'yilganligidan xabarim bor. Farhod Manopovning o'limiga qaytadigan bo'lsak, ma'lum bo'ldiki, bemor og'irlashgandan keyin u boshqa bir tibbiyot muassasasiga olib o'tilmagan. Bunga bemorning holati yo'l qo'ymagani aytilyapti. O'zi mavjud protokollar bo'yicha bemor og'irlashdi xususiy klinikada operatsiya paytida. U boshqa joyga ko'chirilishi kerakmidi yoki yordam sifatida boshqa vrachlar, shifokorlar o'sha joyga taklif qilinadimi? Tartib bo'yicha qanday harakat qilinadi bu paytda? Chet eldagi kasalxonalarni ishlash tizimida bir-biri bilan bir xil tempda ishlashadi. Boshqa misol uchun O'zbekistonda e'tibor bersangiz, og'ir holat bo'lib qolsa sirasi respublika shoshilinch tibbiy yordam markaziga o'tkazishadi. Shahar bolnitsasida yotgan bo'lsa-da. Yo'q, bu yerda unaqa tushuncha yo'q. U bolnitsada nima ish qilinsa, bu bolnitsada xuddi shunga ish qilinadi. Shifokorlar shunaqa qachon o'tkazilishi mumkin? Qachon o'tkazilishi mumkin? Maxsus bir uzki spedalizatsiya bo'yicha bo'ladigan baribir protseduralar bor, ba'zi birlari. Misol uchun yurakka stent qo'yish kerak bo'lsa, yurakni operatsiya qilish kerak bo'lgan bo'lsa, hamma bolnitsada qilinmaydi-ku. Mana shunga o'xshagan vaziyat bo'lsa, o'sha maxsus o'sha etilgan bolnitsaga olib boriladi. Chastniylarda bo'lsa, o'zi butun dunyoda shu narsa e'tibor beriladi. Chastniyda bu narx qimmat bo'lgan, animatsiya narxi juda qimmat bo'ladi. Chastniylarda bemor ahvoli og'irlashib qolsa, zudlik bilan davlat bolnitsasiga o'tkazib yuborishadi. Bu ham bemorning ahvoliga o'sha transportirovkani ko'tara olish yoki ko'tara olmasligiga bog'liq bo'ladi. Anestezolog, reanimatolog vaziyatga qarab baho beradi. Bemor transportirovka qilish mumkin yoki qilish mumkin emas. Elik mumkin bo'lmasa, mana shu holatda mumkin bo'lmadi, bemorning sog'lig'i holati bunga yo'l qo'ymadi deylik. Operatsiya qilgan vrachlarning o'zini malakasi yetishmayapti. Bunday paytda qo'shimcha kuch, yuqori malakaliroq mutaxassislar chaqirilish kerak emasmi? Chaqirilish kerak va mendagi ma'lumotlarga asoslanadigan bo'lsam, bu vaziyatda ham chaqirilgan. Respublika miqyosidagi boshqa sohadagi shu anestezolog reanimatologdan chaqirilgan. Lekin shunga qaramasdan bemorning hayotini saqlab qolish imkoni bo'lmagan. Ha, sabab agar bizni taxmin qilayotgan maligni hipotermiya, ya'ni zakachni gipertermiya vaziyati bo'ladigan bo'lsa, uni davolovchi dorini qilish imkoniyati bo'lmagan bo'lsa, bu holat shu holatga olib kelishi o'sha kutilgan vaziyat bo'ladi. Yana shu internetlardagi ayblovlardan bittasi shu zarilmidi shu operatsiyani qilish yoki pul uchun qilib tashaldi degan fikrlar tashalyapti. Endi ochig'ini aytsa, chastin banisalarni tagida o'zi biznes yotibdi. Biznesmenlarimiz katta pul chiqqan va shu katta puldan, ya'ni katta pul ishlash maqsadiga. Lekin operatsiya qildirmaslik har doim bemorni o'zini xohishida qoladi. Ha yoki yo'q deydi. Rejali ravishdagi operatsiya. Shuning uchun pul uchun qilindi degan tushunchani men qabul qila olmasdim. Lekin bu jarohatdagi deylik, mana jarohat bor, yengil jarohat bor, burun singan. Lekin shunday vaziyatda bo'lsa, operatsiyaga olinganda bu holat bemorning o'limiga to'g'ridan to'g'ri sababchi bo'la olmaydi. Sabab bu miyadagi, bu boshidagi bu jarohat juda ham yengil jarohat.
O'shaning uchun o'lim sabablarini ham bunga bog'lash maqsadga to'g'ri kelmaydi. Shifokorlarimizni hurmatini saqlagan holatda xalqimizdan iltimos qilardim, vaziyatni oxirigacha oydin bo'lib, sud-tibbiy ekspertiza xulosalari chiqib, shu marhumni o'limiga nima sababchi bo'lganligini aniqini bilmaguncha shifokorlarni shaniga bilgan bilmagan holat bo'yicha har xil ayblovlar qo'ymaslik ilgarini va shunda ham vrachlarimizni qadriyati tushib ketayotgan paytda bundan ham yana ularni qadrini tushirib yuborish faqat bu tibbiyotimizni orqaga yurishiga sababchi bo'lishib qolish ehtimolidan yo'q emas. To'g'ri, tibbiyotimizda da kamchiliklar bor. O'zim kamchiliklarni ko'tarish tarafdoriman. Lekin siz tasavvur qiling hozirgi shu doktorlarimizdan hozirgi holatni. Bitta ham doktor, shifokor bemorga o'lim tilab harakat qilmaydi. Bo'lishi mumkin bo'lgan bilimsizlikdan kelib chiqishi mumkin bo'lgan asoratlar bor, holatlar bor. Yo bo'lmasam tajribasi kamligi uchun kelib chiqishi mumkin bo'lgan asoratlar bor. Bundan tashqari umuman shifokorning malakasi bilimiga aloqasi bo'lmasdan turib, ma'lum bir kasallikni shu natijasidan kelib chiqargan shifokorga insonga omillariga umuman aloqasi bo'lmagan vaziyatlar bor. Shularni ham inobatga olishligini so'rab qolardim.